Asror pul topish, orzularni ro'yobga chiqarish ilinjida musofirlikda ne azob-uqubatlarni boshdan kechirmadi deysiz. Yangi kelin bo'lib tushgan Mastura avvalgi uni qarorini eshitib qarshilik qildi. Keyin erini ota-onasidan meros qolgan uyda hali uypanadigan qayni ukasi borligini o'ylab, tezroq mustaqil uy-joy qilib chiqib ketish lozimligini angladi. Asrorni chetda ishlab kelishiga rozi bo'ldi. O'zingizni ehtiyot qiling, sog'-omon qayting. Xavotir olma, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Uy-joy quramiz, mashina olamiz, baxtli yashaymiz. Men senga topgan pulimni yuborib turaman. Sen ro'zg'ordan ortganini yig'ib qo'yasan. Ko'p bo'ladi. Oradan vaqt o'tdi. Asror xotiniga yuborgan pullarni chamalab ko'rdi. Yangi uy-joy qurishiga yetadi. Endi qaytsam ham bo'ladi. Mastura erini ochilib-sochilib kutib oldi. Yaxshi keldingizmi? Ha, yaxshi. Shu joyni bitkazib olay, keyin yana 1-2 yil borib kelaman. Mashina olamiz. Voy, qanday zo'r. Bizni mashinamiz ham bo'ladi. Mastura yosh boladay chapak chalib quvondi. Yiqqan pullaringni olib kelchi. Xo'p bo'ladi. Mastura sandiqdan ro'molchaga o'ralgan bir dasta pulini Asrorning oldiga qo'ydi. Mana. Go'zal, sadoqatli xotinim bor-da. Ilohim ko'z tegmasin. Asror kecha e'tibor bermagan ekan. Mastura to'lishib yanada chiroyli bo'lib ketibdi. Asror pulni sanab ko'rdi. Uning chamasidan ancha kam edi. Bori shumi? Juda oz-ku. Kamida $20,000 bo'lishi kerak edi. Bilasiz, ukangiz, singlingiz ishlamaydi. Ularni ham boqishimiz kerak. Ro'zg'orga ozmuncha pul kerakmi? Mastura kalovlanib ko'zlarini olib qochdi. Xo'p, ro'zg'orga $3,000 ketgandir, $5,000 ketgandir, qolgani qani? Chiq, topib kel. Men kelgunimcha pul shu yerda bo'lsin. Uka, oilang buzilib ketmasin deb senga buni aytmagandim, dedi opasi. Kelin sen yuborgan pullarni olish uchun bankka borganda, erlari Rossiyadan yuborgan pullarni olish uchun boradigan bir guruh ayollarga qo'shilib, yurish-turishi o'zgarib qoldi. Ular perevod olishganda ayshi-ishrat qilisharkan. Ertalab yasanib-tutanib chiqib ketadi. Alla mahalda shirakayf holda qaytadi. Alla qanday shubhali mashinalar tashlab ketadi. Tilla taqinchoqlar, qimmatbaho liboslar bilan maqtanadi. Shunaqa deng. Asror Mastura bilan sevishib turmush qurishgan. Uni xiyonat ko'chasiga kirishini xayoliga ham keltirmagandi. Alla mahalda mast holda uyga qaytdi. Zo'rg'a oyoqda turardi. Asror sovurilgan pullar emas, muqaddas oilaga, muhabbatiga xiyonat esdan og'dir yozdi. Uning vajohatini ko'rib Mastura qo'rqib ketdi. Keldingizmi? Ha, keldim. Xo'sh, pulni topib keldingmi? Qaysi jazmaningga olib borib bergansan? Gapir. Asror Masturaga tashlanib uni bug'a boshladi. O'ldiraman seni. Voydod, yordam! Mastura bo'shashib, chaqirig'i bo'g'zida qoldi. Asrorning oyog'i ostiga yiqildi. Asror uning ustidan hatlab o'tdi-da, o'lib qolgan bo'lsa-ya, qochish kerak. U aeroportda o'ziga keldi. Asror, senmisan? Qachon kelding? Vagonchadan chiqqan Mansur aka uni tez qaytganiga hayron bo'ldi. Yurtimiz tinchmi? Ahvoling juda g'alati. Sog'lig'ing yaxshimi? Mansur aka, men xotinimni o'ldirib qo'ydim. Nima deyapsan? Nega xotiningni o'ldirasan? Mast edim. Jahl ustida o'zimni tuta olmadim. Qani tur, ichkariga kir. Yuvinib o'zingni o'nglab ol. Biz ishga ketyapmiz, kechqurun gaplashamiz. Asror, o'zingga keldingmi, birodar? Ishdan qaytgan Mansur aka vagonchaga ko'z yugurtirdi. Asror yo'q, dedi ovqatga unnayotgan Mahmud. Uni O'zbekistondan militsiya qidirib keldi. Nima ayb ish qilgan bilmadim, olib ketishdi.